Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. Shavkat Mirziyoyev 30 avgust kuni Germaniya prezidenti Frank-Walter Steinmeier bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar qildi. Ma'lum bo'lishicha, suhbat avvalida Germaniya prezidenti O'zbekiston xalqini mamlakat mustaqilligining 30 yilligi bilan qutlab, tinchlik, osoyishtalik, farovonlik, katta muvaffaqiyatlar va ravnaq tilagan. Qayd etilishicha, muloqotda ikki tomonlama va mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari muhokama qilingan. O'zbekiston-Germaniya hamkorligining asosiy yo'nalishlari belgilab olingan. Shavkat Mirziyoyev Germaniya prezidentiga O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashishda ko'rsatilgan texnik maslahat ko'magi uchun samimiy minnatdorlik bildirgan. Shavkat Mirziyoyev 30 avgust kuni Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, suhbat avvalida Fransiya prezidenti O'zbekiston xalqini mamlakat mustaqilligining 30 yilligi bilan qutlab, tinchlik, osoyishtalik, farovonlik, katta muvaffaqiyatlar va ravnaq tilagan. Qayd etilishicha, muloqotda ikki tomonlama va mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari muhokama qilingan. Jumladan O'zbekiston-Fransiya munosabatlarining amaliy jihatlari ko'rib chiqilgan, xususan 2018 yil oktyabr oyida Paris shahridagi sammitda erishilgan kelishuvlarga muvofiq yo'l xaritalarining bajarilishi muhokama qilingan. Xabar berilishicha, suhbatda bir qator qo'shma madaniy tadbirlarni o'tkazish, shu jumladan 2022 yilning 1-yarmida Luvr muzeyida O'zbekistonning boy madaniy tarixiy merosiga bag'ishlangan ko'rgazmani tashkil etishga kelishib olingan. Shavkat Mirziyoyev 30 avgust kuni Ko'ksaroyda Mustaqillik bayrami munosabati bilan taqdirlangan fuqarolarga mukofotlarni topshirdi. Ma'lum bo'lishicha, marosimda davlat va jamoat tashkiloti rahbarlari, mehnat faxriylari, ziyolilar, yoshlar ishtirok etgan. Shavkat Mirziyoyev yig'ilganlarni Mustaqillik bayrami bilan tabriklab, erishilgan yutuqlar bilan qutlagan. Shuningdek, prezident shifokorlar xalq salomatligi uchun kurashayotganini, harbiylar tinch osoyishtalik yo'lida xizmat qilayotganini, tadbirkor, dehqon va fermerlar, ishchi muhandislar mamlakat taraqqiyotiga o'z hissasini qo'shayotganini ta'kidlagan. Bundan tashqari, mamlakatda madaniyat va san'at, adabiyot, ommaviy axborot vositalari sohalarini rivojlantirishga hissa qo'shgan bir guruh marhum ijodkorlar mukofotlangan. Marosimda bu mukofotlar ularning oila a'zolariga topshirilgan. Uzbekistan Airways O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligiga bag'ishlab faqat ekonom klassdan iborat yangi modeldagi aviaqatnovlarni boshlashi haqida xabar berilgan edi. 30 avgust kuni Toshkent-Moskva yo'nalishidagi 1-chi aviaqatnov amalga oshirildi. Kompaniya matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, ilk O'zbekiston Airways Express aviaqatnoviga Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bilan hamkorlikda 22 nafar migrant yo'lovchilar taklif etilib, ularga bir martalik Toshkent-Moskva yo'nalishida bepul aviachiptalar hadya etildi. O'zbekiston Airways Express o'z aviaqatnovlarini to'liq ekonom tarzda kompanovka qilingan 4 ta Airbus A320 samolyotida amalga oshiradi. O'zbekistonda 30 avgust kuni 755 kishida koronavirus infeksiyasi qayd etilib, mamlakatda pandemiya boshidan beri koronavirusga chalingani rasman tasdiqlanganlar soni 156.394 nafarga yetdi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Yangi kasallanish holatlarining 83 nafari Qoraqalpog'iston Respublikasida aniqlangan. Shu kuni respublikamiz bo'ylab jami 687 kishi infeksiyadan tuzalib, kasallikdan sog'ayganlar jami 148.590 nafarga yetdi. Shuningdek, 7 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 1082 nafarni tashkil qilmoqda. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. AQSh harbiylari Afg'onistondan chiqib ketdi. Bu haqda 31 avgust seshanbaga o'tar kechasi Pentagon matbuot kotibi xabar berdi. Keltirilishicha, shu tariqa AQSh Afg'onistondagi 20 yillik missiyasini yakunlagan. AQSh markaziy qo'mondonligi rahbari maxsus brifingda AQShning barcha harbiy xizmatchilari Afg'onistonni tark etganini ma'lum qilgan. Shuningdek, amerikaliklar Afg'onistonda qolgan harbiy texnikani yaroqsiz holga keltirgani va undan foydalanib bo'lmasligini aytgan. Ta'kidlanishicha, 26 ta harbiy texnika va 73 ta samolyot ataylab yaroqsiz holga keltirilgan. Ular boshqa hech qachon uchmaydi degan Pentagon vakili. AQSh Federal aviatsiya boshqarmasi AQSh Kabul aeroportidagi havo qatnovini nazorat qilmayotganini e'lon qilgan. Kabul xalqaro aeroporti Taliban harakatining to'liq nazoratiga o'tgan.
AQSh razvedkasi koronavirusning kelib chiqishi haqidagi hisobotni oshkor qilgani haqida xabar berilgandi. Xitoy tashqi ishlar vaziri Van Yi mazkur hisobotga hukumatning munosabatini bildirdi. Ta'kidlanishicha, Van Yi buni AQSh davlat departamenti rahbari Antony Blinken bilan bo'lib o'tgan telefon suhbatidan ma'lum qilgan. Xitoy yaqinda Amerika maxsus xizmatlari tomonidan koronavirusning kelib chiqishi tergovi haqidagi hisobot e'lon qilgani munosabat bilan o'zining keskin noroziligini bildirdi degan vazir. Shuningdek, Xitoy tomoni Vashingtonni bu masalani siyosiylashtirishni to'xtatishga chaqirgan. Qo'shma Shtatlar undan qancha tez voz kechsa, bu tanglikdan tezroq chiqib ketadi deya xulosa qilgan Van. Rossiyada migrantlar mamlakatga kirishi bilan shaxsiy hisobning sug'urta raqamini olishga ruxsat berilishi mumkin. Yangi tartib bo'yicha hujjatni olish uchun yashash joyidan ariza topshirish kerak bo'ladi. Bu o'zgarish migrantlarning ishga joylashish jarayonini osonlashtiradi. Ta'kidlanishicha, bu yangilik Rossiya hukumati huzuridagi ijtimoiy va mehnat munosabatlari bo'yicha 3 tomonlama komissiyasi yig'ilishida ilgari surilgan. Tartib 2022 yilning 1-yanvaridan boshlab kuchga kirishi rejalashtirilgan. Hujjat Rossiyaning 2019-2025 yillarga mo'ljallangan davlat migratsiya siyosati konferensiyasini amalga oshirish doirasida ishlab chiqilgan. Janubiy Afrika Respublikasining bir nechta viloyatlarida noodatiy kuchli qor yog'ishi va bo'ron kuzatildi. Ma'lum bo'lishicha, shamol tezligi soatiga 80 km/soatgacha yetgan. Janubiy yarimsharda qish bo'lishiga qaramay, bunday ob-havo sharoiti Janubiy Afrika uchun odatiy emas. Mahalliy aholi, ayniqsa bolalar bu imkoniyatdan foydalanib, Sirius shahri yaqinidagi tog'larda qor o'ynagan. Ta'kidlanishicha, bunday voqea Janubiy Afrikada birinchi bor sodir bo'lgani yo'q. Iyul oyining oxirida Afrikaning janubiga qish kelganda, qayd etilishicha, ba'zi hududlarda harorat -10 darajaga tushgan. Bu eng past harorat bo'yicha rekord hisoblanadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining Yevropa byurosi yangi o'quv yilidagi an'anaviy ta'limga qaytish uchun barcha zarur choralarni ko'rishga chaqirdi. Bu bo'yicha byuro direktorining bayonoti tashkilot rasmiy saytida e'lon qilindi. Ma'lum bo'lishicha, byuro direktori Hans Kluge bir yil avvalgidan farqli o'laroq endi mamlakatlar bolalar xavfsizligini ta'minlashga qodirligini ta'kidlagan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti va UNICEF davlatlar bilan hamkorlikda maktablar an'anaviy ta'limga qaytish uchun zarur choralarni ko'rishi lozim degan u. Kluge'ning so'zlariga ko'ra, maktablarni ochish uchun o'qituvchilar va maktab xodimlarini, shuningdek 12 yoshdan oshgan bolalarni emlash lozim. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Bayraktar Akinci baland masofadan uchadigan uchuvchisiz parvoz apparati Turkiya armiyasiga foydalanish uchun topshirilganini aytdi. Prezidentning so'zlariga ko'ra, bu dunyodagi eng zo'r uchuvchisiz apparat hisoblanadi. Bugun biz armiyamiz arsenaliga dunyoning eng zo'r uchuvchisiz uchish apparatidan biri bo'lgan Bayraktar Akinci samolyotining qo'shilishini mamnuniyat bilan qabul qilamiz. Bu mustaqilligimizning yana bir ramzidir. Turkiya bunday texnologiyaga ega bo'lgan 3-chi yetakchi davlatga aylandi. Biz Turkiyani uchuvchisiz qiruvchi texnika yetakchisiga aylantirishga qaror qildik degan Erdoğan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.